2 yildan buyon Ukrainaga bosqinni to'xtatmayotgan Rossiya uchun 12-mart qiyin o'tdi. Shu kuni ruslar ko'plab muammo va yo'qotishlarga uchradi. Avvalgi Ukraina chegarasidagi ko'plab shaharlar dron hujumiga uchragan bo'lsa, keyinroq Rossiyaga ozodlik harakati yana Belgrad va Kurskdagi chegaraga hujum qildi. Kun yarmiga borib esa Rossiya yana bir harbiy samolyotidan ayrildi. Seshanbaga o'tar kechasi Rossiyaning kamida 9 ta hududi Ukrainlar dron hujumiga uchradi. Nizhgorod oblastida dronlar zarbasi oqibatida Lukoil neftni qayta ishlash zavodida, Aryolda neft bazasida yong'in chiqqan. Tongda Rossiya mudofaa vazirligi havo hujumidan mudofaa kuchlari tun bo'yi Ukrainlarning samolyot tipidagi jami 25 ta droni yo'q qilingani va to'xtatilgani haqida bayonot berdi. Xabarda aytilishicha Belgrad osmonida 7 ta, Kurskda 11 ta, Moskva va Arlov oblastlarida 2 tadan, Bryansk, Leningrad va Tula oblastlarida 1 tadan dron urib tushirilgan. Vazirlik axborotida Nizhgorod neftni qayta ishlash zavodida va Voronej oblastiga qilingan dronlar hujumi haqida so'z bormagan. Arlov oblasti ma'muriyati vakili TASS agentligi bilan suhbatda Aryoldagi neftni saqlash omboriga dron kelib urilishi oqibatida rezervuarlardan biri yonib ketganini tasdiqlagan. Seshanba tongida Nizhgorod oblastidagi neftni qayta ishlash zavodi ham yonayotgani haqida xabarlar kela boshladi. Oblast gubernatori Gleb Nikitin o'z Telegram kanalida dronlar Kstova shahridagi neftni qayta ishlash zavodiga zarba berganini ma'lum qildi. TASS xabariga ko'ra, Nizhgorod neftni qayta ishlash zavodiga egalik qiladigan Lukoil kompaniyasi ma'lum hodisa tufayli korxonaning texnologik bloki faoliyati to'xtatilgani haqida xabar bergan. Gap aynan qanday hodisa haqida ketayotganiga aniqlik kiritilmagan. Ammo tarmoqda zavod yonayotgani yaqqol ko'ringan videolar tarqab bo'ldi. Ma'lumot uchun Nizhgoroddagi ushbu korxona Rossiyadagi eng yirik neftni qayta ishlash zavodlaridan biri hisoblanadi. Seshanbaga o'tar kechasi Rossiyaning yana 5 region rasmiylari dronlar hujumi haqida xabar berdi. Moskva meri Sergey Sobyanin tunda Ramensk shahar okrugidan havo hujumidan mudofaa kuchlari Moskva tomon parvoz qilgan dronni urib tushirgani haqida ma'lum qildi. Belgrad gubernatori Vyacheslav Gladkov Ukrainalar dron zarbasi oqibatida Belgrad rayonida elektr uzatish liniyasi shikastlangani, bu esa 7 ta aholi yashash punktida elektr uzilishiga olib kelganini ma'lum qilgan. Gubernator tomonidan sanalgan toksiz qolgan qishloqlarning barchasi Ukrainaning Kharkiv oblasti bilan chegaraga yaqin hududda joylashgan. Dronlardan biri Belgrad ma'muriyati binosiga ham borib urilgan. Natijada bino derazalari singan, fasad qismiga ham zarar yetgan. Yana bir dron Belgraddagi do'konga borib urilgan. Voronej gubernatori Aleksandr Gusevga ko'ra, oblast osmonida ham dron aniqlangan va yo'q qilingan. Kursk oblasti gubernatori Roman Staravoyt region uzra 6 ta dron urib tushirilgani haqida xabar bergan. Tula oblasti mintaqaviy xavfsizlik vazirligi ham region ustida dron urib tushirilgani, jabrlanganlar va vayronagarchiliklar yo'qligi haqida xabar bergan. Dronlar hujumidan keyin Rossiyaning Ukraina bilan chegarasi, Rossiyaga ozodlik, Rossiya ko'ngillilar korpusi va Sibir batalyoni tomonidan navbatdagi marta buzib o'tilgani haqida xabarlar paydo bo'ldi. Rossiyaliklardan iborat ushbu ko'ngilli guruhlar Ukraina qurolli kuchlari tankida Rossiya hududida harakatlanayotgani aks etgan video ham tarqaldi. Muxolifatchi Ilya Panomaryov Belgrad oblastidagi Lazovaya Rudka chegara punkti ozodlik kuchlari nazoratida ekanini xabar qildi. Rossiya ozodlik legioni Rossiya chegarasini tankda buzib o'tgani tasvirlangani aytilgan video ham e'lon qildi. Ukraina mudofaa vazirligi bosh razvedka tashkiloti vakili Andrey Yusuf holatga munosabat bildirar ekan, chindan Rossiya chegarasi buzib o'tilganiga ishora qildi. Rossiya fuqarolaridan tashkil topgan bu guruhlar mustaqil harakat qiladi. Ular o'z uyida va hozir Rossiya Federatsiyasi deb ataladigan hududda qo'shma operatsiya o'tkazayotgan bo'lishsa kerak degan Yusuf. Kursk va Belgradda otishma ovozlari eshitilgan videolar Telegramda tarqaldi. Kursk gubernatori Roman Staravoyt Ukraina qurolli kuchlari Tyotkina posyolkasini o'qqa tutayotgani haqida xabar berdi. Rossiyalik harbiy blogerlar esa Ukraina hududidan kirib kelgan diversantlar Kursk va Belgrad oblastida chegarani kesib o'tgani haqida yozadi. Keyinroq Federal xavfsizlik xizmati ushbu ikki region hududida davlat chegaralarini buzib o'tish maqsadida bir necha urinishlar kuzatilganini tasdiqladi. Tongda Rossiyaning Belgrad va Voronej oblastlarida ogohlantiruvchi sirenalar chalingan.
12 mart kun yarmiga borib esa Rossiya armiyasi yana bir yo'qotishga uchradi. Ivanova shahrida joylashgan aerodrom yaqinida Il-76 harbiy transport samolyoti halokatga uchradi. Hodisa aholi yashash punktiga yaqin joyda sodir bo'lgani sabab ko'pchilik uni videoga olishga ulgurgan. Kadrlardan birida samolyot havoda yonayotgani, boshqasida esa dvigatellardan biri uzilib tushganini ko'rish mumkin. Rossiya mudofaa vazirligi samolyot halokatini tasdiqladi. İdora xabarda aytilishicha, uchoq ichida 15 kishi bo'lgan va u sinov parvozini amalga oshirayotgan bo'lgan. Telegram kanallarda halokat sodir bo'lgan joy yaqinida 10 kishining jasadi topilganini yozishmoqda. Region gubernatori Stanislav Voskrenskiy halok bo'lganlar yaqinlariga hamdardlik bildirdi. Rasmiy ma'lumotga ko'ra, samolyot qulashiga dvigateldagi yong'in sabab bo'lgan. Hozircha Il-76 halokatiga Ukrainaning aloqasi bor yoki yo'qligi aniq emas.